olmaliq Konmetallurgiya metallurgiya kombinatidagi xotin qizlar va gender tenglik bo'yicha maslahat kengashi tomonidan shahar oila va xotin qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda ilm fan va innovatsion rivojlanish haftaligi munosabati bilan oliy o'quv yurtlarida ishlab chiqarish korxonalarida bir qator tadbirlar o'tkazilib yosh mutaxassislar uchun huquqiy maslahat va master klass darslari o'tilgani haqida xabar bergan edik mamlakatimizda xotin qizlarimizni ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish ularni har tomonlama qo'llab quvvatlash ularning salohiyatini yuzaga chiqarish maqsadida olib borilayotgan islohotlarni amaliy natijasini bugun kombinatimizda ham ko'rishimiz mumkin mana biz bugun omoio metallurgiya kombinatida o'n uchinchi noyabrdan boshlab xotin qizlar o'rtasida ilm fan va innovatsion rivojlanish haftaligini e'lon qilgan edik Uh, ushbu haftalik doirasida biz mana shu uh, ilm fan yo'lida ilmiy bir ishlar qilayotgan tashabbuslar ko'rsatayotgan ratsionalizatorik g'oyalari bo'lgan ayollarimizni o'sha ilmiy tajribalarini o'rtoqlashish ular bilan mana oliy ta'lim olish istayida bo'lgan yoki ilmiy salohiyatini yuzaga chiqarish istayida bo'lganu uh, qaysidir bir yo'nalishni topa olmayotgan xotin qizlarimiz bor o'shalar ularni barchasini bir maqsad yo'lida birlashtirish uchun biz mana shu haftalikni e'lon an qilgandik darhaqiqat hafta davomida tadbir ishtirokchilari bo'lgan xotin qizlar qaynoq faoliyatlarning guvohi va bevosita ishtirokchilari bo'lishdi aslida ushbu haftalikni o'tkazishdan ko'zlangan maqsad nima edi haftaligimizdan ko'zlangan maqsad demak ayollarimizni xotin qizlarimizni orzu umidlarini ro'yobga chiqarish ularni qiziqishlarini salohiyatini iste'dodlarini yana bir karra namoyon qilish va o'zlariga bo'lgan ishonchini uyg'otishdan iborat edi kombinatimizda to'qqiz mingga yaqin ayollar faoliyat olib borayotgan bo'lsa ularni bir yarim ming nafari bugun demak rahbarlik lavozimida faoliyat olib bormoqda ayollarimizni mingdan ortig'i bugun oliy ta'lim muassasalarida tahsil olib ham ishlab ham amaliy jarayonda faoliyat olib bormoqdalar va eng quvonarlisi mana shu to'qqiz ming nafar yaqin ayollarimiz orasida mingdan ziyod ming minglab ayollarimizni qo'shimcha kasbi hunari borligi uh, mana ko'rib turganingizdek innovatsion haftaligimizda xotin qizlarimiz o'rtasida o'sha amaliy ko'rgazmalar tashkil qildik har bitta ayolimiz mana bu oddiy o'sha sanoatchi uh, sanoat xodimi bu oddiy bir laboratoriyada ishlaydigan ayol bo'ladimi bizni qiziqtirgan kimdir rassom kimdir tikuvchi kimdir hunarmand kimdir zargar qaysi biridir do'ppi do'zt har bir ayolimizni alohida bir, bir hunari bor bu judayam katta yutuq bu o'sha ayolimizni ham uy bekasi sifatida oiladagi e'tibori jamiyatga bo'lgan hayotga bo'lgan mehr muhabbatini bir yaqqol namoyondasi desak bo'ladi haftalik doirasida 16-17 noyabr kunlari olmaliqkon metallurgiya kombinatida mehnat qilayotgan noyob qobiliyat va iqtidor egalari bo'lgan xotin qizlarning amaliy hunarmandchilik ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi ko'rgazma ishtirokchilari bo'lgan kombinat xotin qizlari o'zlarining bo'sh vaqtlarida mana bunday hunarmandchilik bilan shug'ullanib nafaqat oilasiga jamiyatga ham moddiy va ma'naviy ko'mak bermoqda oddiy qog'oz va sovundan tayyorlangan mana bunday gullar va yoritgichlar ipdan qo'g'irchoqu o'yinchoqlar taqinchoqu tillaqoshlar suvorov toshdan rang barang kartinalar yakandoz yakandozu zardo'ztlik kashtachilik mahsulotlari turfa liboslar ko'zingizni yashnatadi kombinat konchi metallurg ayolining bu san'atlaridan ko'ngil quvnaydi ish faoliyatimdan tashqari o'zimning sevimli mashg'ulotlarim dekorativ gullar yasash bilan shug'ullanaman bundan tashqari yana milliy va zamonaviy taqinchoqlar bilan ham yasash bilan ham shug'ullanaman bu kasbni men bu jonimdan o'rganganman kichkina yoshligimdan qiziqqanligim sababli va gullar dekorativ narsalarga qiziqqanligim sababli shu sohani qo'shimcha qilib olganman bu hafta ilm fan va innovatsion rivojlanish haftaligida qatnashayotgandan juda xursandman ayollarga va qizlarga yaratilayotgan bunday imkoniyatlar albatta juda quvonarli holat uh, kombinatda o'tkazilgan ilm fan va innovatsion rivojlanish haftaligi viloyatga namuna sifatida ko'rsatildi toshkent viloyatining yigirma ikkita tuman va shaharlaridan tashrif buyurgan xotin qizlar kombinat ishchi xotin qizlarining mana bu san'at asarlarini ko'zdan kechirdilar haftalik davomida eng faol ishtirok etgan xotin qizlarga faxriy yorliqlar va esdalik sovg'alari topshirildi tadbir doirasida gender tenglik siyosati bo'yicha huquqshunos qonunchilik palatasi deputati hamda taniqli psixolog shoira Isoq va ishtirokida o'quv seminari o'tkazildi umuman olganda ə, haftalik doirasida biz yana shuni guvohi bo'ldikki kombinatni işçi... ishchi xodimlari o'sha xotin qizlari nafaqat kombinatda kran mashinisti yoki dispetcherlik faoliyati yoki o'sha har bir korxonani ishchisi sifatida balki bo'sh vaqtlarida o'zlari qiziqqan bir g'oyalar o'zlari qiziqqan o'sha hunarmandchilik pazandachilik yoki tikuvchilik yo'nalishlaridagi o'zlarini ishlari bilan mahsulotlari bilan ham qatnashishdi bu ham bo'lsa ularni ayol <laughs> sifatida ham davlat ishini ham oilani ham jamiyatni rivojlanishi uchun mana shu yo'nalishlarda <laughs> o'zlarini iqtidorlarini <laughs> namoyish etish uchun bugun mana shu kombinatda keng shart sharoit imkoniyatlar <laughs> yaratilganidan dalolatdir albatta biz bu haftalik doirasida ayollarimiz bilan suhbat chog'ida ularni shu u yoki bu sohadagi uh, qiziqishlarini yoshlarga ham o'rgatishlari uh, kelinchaklarimizga qizlarimizga mana shu o'z um, uh, hunarlarini yetkazishlarini uh, guvohi bo'ldik va bu jarayonda ularni uh, olmaliq uh, kon metallurgiya kombinati bilan birgalikda rag'batlantirdik bunday tadbirlarni albatta har bir korxona tashkilotda o'tkazishni uh, maqsad qilganmiz mana shu haftalik doirasida o'tkazilgan barcha tadbirlar uh, yuqori darajada bo'lib o'tdi deb aytsak bo'ladi sababi bunda uh, kombinatni uh, har uh, bu uh, bu uh, bir o'sha korxona ishlab chiqarish korxonalaridagi xodimlarni bu yerda ahilligini ko'rdik bu yerda o'sha bir yoqadan bosh chiqarib uh, nafaqat xotin qizlar balki uh, yigitlarimiz ham bevosita ushbu tadbirda faol bo'lganini ularni ayollarimizni yonida turib ushbu tadbirni yuqori saviyada o'tkazishga hissa qo'shganlarini guvohi bo'ldik